Assalomu alaykum, YouTube kanalining aziz tinglovchilari, mening muxlislarim. Men siz bilan yana psixolog Shoira Isakova. Juda ham xursandman. Men bergan maslahatlarni o'qib, ko'rib, o'zingizga kerakli yordam olganlaringizni eshitib, albatta juda ham xursand bo'ldim, chunki mutaxassis ishining samaradorligi nima? Uning aytgan so'zlarini tinglovchining qalbiga, ya'ni insonning qalbiga yetib borgani hisoblanadi va men bugun alohida bir maxsus son sifatida siz bergan savollarga javob berishga harakat qilaman. Nuriddinboy Begmatov degan insondan shunday bir savol tushgan. Men ham psixologiyaga juda ham qiziqar edim. Hozirgi vaqtda o'zim tushkunlikka tushib qoldim deb yozibdilar. Avvalambor tushkunlik tushishning sabablarini o'rganib chiqish kerak. Nima uchun tushkunlikka tushdingiz? Qachon boshlandi? Buni boshlanish sababi qayerda? Siz oldin ham tushkunlikka tushganmisiz? Bu tushkunlikka tushgan paytingizda sizga kim yordam bergan? O'sha jarayondan siz qanday chiqib kelgansiz? Va tushkunligingizning muddati qay darajada? 1 oylikmi, 3 oymi, 5 oymi? Va siz tushkunlikdan chiqish uchun o'zingiz birinchi navbatda nima qilyapsiz? Mana shu narsa muhim. Chunki tushkunlik o'zidan o'zi paydo bo'lmaydi. Unga o'ziga xos bo'lgan sabablar bor. Bu oilaviy sabablar, psixologik, ijtimoiy sabablar bo'lishi mumkin. Aynan uning qaysi sababi, qaysi tomonlama sizga ta'sir qilganligini aniqlab olishimiz kerak. Chunki tushkunlik paytida odamni o'sha ishchanlik qobiliyati pasayadi, kayfiyati yomonlashadi, bir ishni boshlaydi, oxirigacha yetkaza olmaydi, maqsadlar chalkashib ketadi, orzu qilmay qo'yadi yoki aynan o'sha nevrologik kasalliklar bilan ham bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Men bu bo'yicha qo'shimcha yana ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Nazarova Umidaxondan ekan, bu qo'shni Qozog'iston Respublikasi Chimkent shahridamiz. Bizning shahrimizda o'zbek tilida psixolog yo'q. Men necha yildirki psixologga muhtojman. Yaqinda Toshkentga borish va u yerdagi shifoxonalardan biridan toparman degan niyatim bor. 43 yoshdaman, 6 farzandning onasiman. 20 yil qiynalib qaror chiqara olmagan, haqni nohaqdan ajrata olmagan ayolman. Es-hushim joyida. Menga qaror chiqarishda va bu hayotni qiziqtirib umr surishimga yordam beradigan psixolog kerak. Bilasizmi, hayotda sizga berilgan imkoniyatini o'zi bir katta imkoniyat. 6 farzandim bor, 43 yoshdaman deb yozibsiz. Bilasizmi, sizning eng katta yutug'ingiz, eng katta boyligingiz mana shu farzandlaringiz. Siz ularning kelajagi uchun birinchi navbatda o'zingizni qo'lga olishga majbursiz. Ikkinchidan, siz aytayotgan muammolar aslida muammo emas. Siz uni bajarishingiz kerak bo'lgan vazifa deb qaraydigan bo'lsak, vazifa nuqtai nazaridan hammamiz o'zimiz vazifamizni bajaramiz. Demak, sizning muammolaringiz albatta yechim topadi. Men siz yozgan nomerga albatta Telegram orqali xabar jo'nataman va siz bilan bog'lanishga harakat qilaman. Navbatdagi yurtdoshimizning savollariga javob beraman. Xo'p. Hurmatli Shoira Isakova, Kamila xon yozgan ekanlar. Hurmatli Shoira Isakova, iltimos yangi fikrlaringiz biz ayollarni har xil o'y fikr tushkunliklardan chiqishiga yordam bering. Oldindan rahmat deb yozibdilar. Aynan tushkunlik masalasida men alohida bir dars qilib beraman va bu darsimizda o'sha ayollarimiz o'ziga kerakli bo'lgan barcha yaxshi ma'lumotlarni oldi. Aslida tushkunlik nima? Tushkunlik bu aql emas, hissiyot bilan ishlash hisoblanadi va biz har qanday voqea holatlarni axborot sifatida miyamizga o'rnashtirib olishimiz bora-bora bizni tushkunlikkacha olib boradi. Aslida inson tushkunlikka tushishga moyil emas. U yaxshi yashashga, baxtli yashashga haqli va o'rnidan turib harakat qilishga haqli. Demak, tushkunlik haqida alohida darslarimiz bor. Buni kuzatib borishingizni so'rayman. Shuhrajon Nizomov, voy mazza qildim, yana video chiqaring. Rahmat Shuhrajon, e'tibor uchun rahmat. Albatta, psixologga bu videolarni chiqarish juda katta mehnat talab qiladi, vaqt talab qiladi, bilim talab qiladi, lekin biz imkoniyat darajasida ishlashga harakat qilamiz va albatta siz bilan yana bir video muloqotlarga chiqishga va'da beraman. Assalomu alaykum Shoira opa deb yozibdi Dilnoza Egamova. Sizning maslahatlaringiz menga qadrli bir insonga juda ham kerak. Agar vaqtingiz bo'lsa, siz bilan yuzma-yuz gaplashishni juda ham xohlar edim. Albatta, telefon raqamim mana shu video rolikda yozilgan va yana men o'zingizga ham shaxsiyga yuborishim mumkin. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Rahmat opajon, siz menga juda ham yoqib qoldingiz. Rahmat. Albatta, har bir inson yoqishga harakat qiladi, lekin mani tabiiy borligim shu. Mani yuragimdagi gaplarim hammasi mani tilimda, man qalbimda nimani xohlayotgan bo'lsam, shuni har doim aytib kelganman. Opajon, siz bilan qanday bog'lansak bo'ladi? Albatta, Isroil Shermatov nimada videoda yozilgan, aynan o'sha YouTube ga kirganingizda mani telefon raqamlarim berilgan, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.
Rahmat opajon, sizni shirin so'zlaringizni o'zi qalbini tog'dek ko'tardi. Allohga ming shukr, juda baxtli ayol ekanman. Test vazifalaringizdan shuni bildimki, shunday chiqishlar qilib turing. Hayotda bir kun kerak bo'ladi. Axir bu bir kam dunyo, juda ham ajoyib fikrlar berilgan ekan. Hozirgi erkaklarning 75%ini pul, mashina, yosh qizlar qiziqtiradi, deb yozgan ekanlar Rayana Abdullohova. Bitta narsa bor, buni bu juda ham jiddiy masala, siz ko'targan masala haqiqatan ham ba'zi tarbiyasida, xulq-atvorida og'ishga moyil, buzuqlikka moyil bo'lgan erkaklarimiz bor, uni yo'q deb bo'lmaydi. Bu qayerdan paydo bo'ldi? Buning paydo bo'lishining asosiy sababi o'sha inson, o'sha erkak, o'sha yigit katta bo'lgan oiladagi muhit, oiladagi otaning onaga munosabati, onaning otaga bo'lgan munosabatidan paydo bo'ladi. Bu bir kunda bu erkaklarimiz buzuq bo'lib yo'ldan chiqib qolmaydi. Moddiyatga bo'lgan ehtiyojining oshishi, manmanlikka bo'lgan ehtiyoj, ya'ni o'zini namoyon qilish ehtiyojining me'yordan oshishi mana shunday salbiy xulq-atvorlarni keltirib chiqaradi. Albatta, bu yerda xulq-atvor bo'yicha alohida bir video dars tashkillashtiramiz. Uni kuzatib borishingizni so'rayman, chunki bunday muammolar jamiyatimizda borligi ko'pgina oilalarimizga zarar yetkazyapti. Bugun bu sir emas. Shu yerda muhtaram yigitlarimizga, erkaklarimizga bitta gapni aytib ketaman. Agar siz bir kun bo'lsa ham ayolning o'rniga o'zingizni qo'yib ko'rsangiz, o'rniga qo'yib ko'rish degan tendensiya bor, o'rniga qo'yib ko'rsangiz, ayol kishiga oson emasligini his qilasiz. Lekin o'sha manmanlik, haddidan oshish degan va ayolni farzandlarini oldida oyoq osti qilish va boshqa ayollarga ilakishib ketishni salbiy oqibatlarini hozir his qilmasiz. Lekin ma'lum bir vaqt kelgandan keyin biz amaliyotimizda juda ham ko'p insonlarni ko'rganmiz, afsus qilgan, tavba qilgan, turli xil kasalliklarga chalingan. Mana shunday holatlar bo'lmasligi uchun ham bugun aql hushingizni yig'ib olib, oilangizga qayting. Farzandlaringiz bilan muloqot qiling, gaplashing, ularni kelajagi, kelajakda qiladigan ishlari, jamiyatdagi o'rni, o'rtoqlarni oldidagi o'rni, obro'si, mavqei bilan bosh qotiring. Yosh qizlar nima qilib beradi sizga? Albatta, to'g'ri, bu vaqtinchalik ko'ngilxushlik bo'lishi mumkindir, lekin tinchgina, fayzli ro'zg'oringizga begona, har xil, men qo'shtirnoq ichida aytadigan bo'lsam, nopok psixologik iqlimni olib kirishga yo'l qo'ymang. Buni kasri juda ham og'ir bo'ladi va buni javobi ham og'ir bo'ladi. Nargiz Jumanova degan qizimiz yozyaptilar. Assalomu alaykum. Men juda asabiy bo'lib qolyapman. Avvalambor, asabiylashish nimadan kelib chiqyapti? Har bitta kasallik deydigan bo'lsa, kasallik yoki bo'lmasam simptom bo'lsa, uni o'ziga xos bo'lgan sabablar bor. Inson o'zidan o'zi asabiylashmaydi. O'zidan qoniqmasa asabiylashadi. Atrofdagi bo'layotgan voqealarni haddan tashqari o'zini qobig'iga olib kiradigan bo'lsa asabiylashadi. Kun tartibi noto'g'ri tashkillashtirilgan bo'lsa asabiylashadi. Asabiylashishni avvalambor o'tirib ko'rib chiqish kerak. Yoki bo'lmasam bu o'sha asab tizimi bilan bog'liq bo'lishi mumkin, yoki organizmdagi mikro makro elementlarning kamayib ketganligi, xususan kalsiy bilan magniyning kamayishi ham asab tizimiga ta'sir ko'rsatadi. Aynan asab va ruhiyat bo'yicha alohida dars tashkil etib beraman. Assalomu alaykum opa, men qaynanamdan qo'rqib qolganman. U juda ham qattiq qo'l, ko'rsam qo'l oyog'im titrab, yuragim titrab ketadi. Menga ham yordam bering. Bilasizmi, avvalambor qaynanangiz ham bu inson, ayol, beka, rafiqa. Siz uni qaynana obrazi bilan ko'rmang. Siz uni o'zingizga yaqin bo'lgan inson obrazida ko'ring. Chunki siz to kelin bugungacha qadar sizning tasavvuringizda qaynana haqidagi obrazlarning hammasi deyarli salbiy bo'lgan. Atrofingizdagi o'rtoqlaringizdan eshitgansiz, mani qaynanam zolim, mani erimni rashk qiladi, mani oldimga kirib o'tirishga qo'ymaydi, o'g'lim topgan pulini tortib oladi degan bir salbiy axborotlarga ega bo'lgansiz va shu axborotlar bilan oila qurgansiz. Oila qurganingizdan keyin xuddi shu axborotlar bu sizning ichingizda turibdi. Qaynanangizda boshqacha axborotni ko'rayotganligingiz uchun ham siz o'zingizni hech qachon inkor qilmaysiz. Biz har doim o'zimizni men to'g'ri gapiryapman, men haqman deb hisoblaymiz. Nohaqman deyilgan narsa bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan siz qaynanangiz bilan sizning dunyo qarashingiz o'rtasidagi fikrlarning bir-biriga to'g'ri kelmaganligi uchun siz ichingizdagi fikrni tan olishni xohlamaysiz. Vaholanki qaynanangizning sizga tanish bo'lgan jihatlarini bir ko'rib chiqing. Qanday inson, oilasi uchun, farzandlari uchun nimalar qila olyaptilar? Uyda, ro'zg'orda qanday bo'lganlar, turmush o'rtoqlariga qanaqa muomala qiladilar? Hammasini bilib, o'rganib, kuzatib,
ozgina og'ir vazmin bo'ladigan bo'lsangiz, albatta bu jarayonlar o'tkinchi jarayonlar hisoblanadi. Chunki qaynonalar o'zini farzandini baxtsiz bo'lishini xohlamaydi. To'g'ri, yomon qaynonalar bor. Chunki yomon qaynonalarni ham yomon qaynonalar shu ahvolga keltirib qo'yishgan va ular doim o'zini men shu qaynonam qanday menga muomala qilgan bo'lsa, kelinlarimga xuddi shunday muomalani qilaman deb o'ziga ta'kid qo'yib olgan. Demak, ular o'zgarishi uchun ham albatta mutaxassis bilan maslahatlashishlari tavsiya etiladi. Jahongir Mamadaliyev degan yigitimiz yozibdilar. Nimaga har doim hamma narsada ayollar ayblanadi? Nega hamma narsaga ayol jonini fido qilishi kerak? Nega hayotdagi hamma muammolarga ayol ilojini topishi kerak? Ertalabdan bitta so'z bilan uni kayfiyatini sindirib ishga ketsa, oynaga qarab men chiroyliman deyish ko'ngliga sig'adimi? Uni siz aytayotgan ayolni oilasi, bolasi, eri yo'q bo'lishi kerak-da, o'shandan hech narsani o'ylamay men chiroyliman deb o'tiraveradi. Haqiqatan ham og'riqli mavzuni ko'targansiz, Jahongir. Bilasizmi, erkaklarimizni erkak bo'lib tarbiyalash uchun uni kichik, o'sha bolalikdan o'g'il bolani o'ziga xos bo'lgan sifatlarini shakllantirib katta qilish kerak bo'ladi. Chunki bizda yondashuv bir xil ketadi. Qizlarga ham, yigitlarga ham bir xil ko'z bilan qaraymiz. Vaholanki, yigitlarni shaxsiy jihatlarini, shaxsiy xususiyatlarini shakllantirayotgan paytda bolam san dov yuraksan, bolam san qizlarni hurmat qil, onani hurmat qil, opangni hurmat qil, ustozingni hurmat qil. Ularni san himoya qilishing kerak, san ularga yordam berishing kerak, san kuchlisan, san dadilsan, san jasur bolamsan deb agar tarbiyalansa, bu singdirilsa mana buni ichiga, ana shundagina natija bo'ladi. Ko'pincha o'sha bolalarni mehnat tarbiyasida o'g'il bolalarni ham asraymiz. Yo'q, kamroq ishlashi kerak, bu ko'proq o'qish kerak. O'qish kerak, lekin shu bilan birgalikda boshqa jarayonlarni ham ota-onalar esdan chiqarib qo'ymasligi kerak. Mas'uliyatni bolani bo'yniga qo'yish kerak. Shuni aytdimmi, topshirdimmi, bajarasan degan narsani aynan o'g'il bolada so'z berdimmi, so'zini ustidan chiqishga o'rgatish kerak. Va'da berdimmi, va'dasini bajarishga o'rgatish kerak. Bular hammasi o'rgatiladigan. Yolg'on gapirsa ham ota-ona ishonib ketaveradi. Ota-onaga noto'g'ri axborot bersa ham ishonib ketaveradi. O'g'il bolalar qizlarni orasiga kirib, ota-onasiga gap chaqishtirib olib kelsa ham ota-ona uni eshitib o'tiradi. Eshitish kerak emas, to'g'rilash kerak. Uni tahlil qilib to'g'ri yo'lga solish kerak. U kichik yoshidan boshlab boshlanadi. Xuddi shu asoratlar bola ulg'aygandan keyin ko'rib boraverasiz. Bir qarasangiz, umuman jiddiy bo'lmagan, sal narsaga kuladigan, nomaqul ishlar qiladigan, noto'g'ri xatti-harakatlar qiladigan yigitlarimiz qayerdan paydo bo'lyapti degan bir savol ham o'zimda paydo bo'ladi. Shunday yigitlar bilan yashayotgan ayol qanday qilib u baxtli bo'lishi mumkin? Shuni ayting. Demak, biz o'g'il bolalar tarbiyasi bo'yicha alohida dars o'tamiz.